Ekranga yaqinroq keling. Yana bir originalni eslaymiz. Bahor qaytmaydi video filmi yodingizdami? Anvar rolini ijro etgan aktyorni eslaysizmi? Biz mana shu yerlarda sigir boqardik. Mana shu tolbaglaridan, tol shoxlaridan hushtak yasardik. Aynan mana shu aktyorning farzandi Alisher aka Abzalov men bilanlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu rolni Rustam Abzalov ijro etgan. Bu taxminan 1972-yil jonli efirga chiqishgan, 79-yil video tasmalarga tushirilgan. 79-yil. 79 taxminan. Va Rustam Abzalov 1995-yilda vafot etganlar. Alisher aka ularning farzandlari televideniyada ishlaydilar. Menimcha yaxshi tanisangiz kerak. Shunaqa narsa bilan hazillashadimi odam? Sen bilan hazillashayotganim yo'q. Alisher aka, Rustam Abzalov o'zi sohasi nima bo'lgan? To'g'risini aytishim kerak, dadam ma'rif sohasida, o'qituvchilik, pedagog sohasida ishlaganlar. Ularning diplomlari ikkita. Birinchisi teatr rassomchilik institutini, aktyorlik fakultetini bitirganlar, ikkinchisi tarix fakulteti, pedagogika institutini, tarix fakultetini bitirganlar. Va asosiy kasblari o'qituvchi bo'lgan. O'qituvchi bo'lganlar. 30 yildan oshiq 116-o'rta maktabda direktor bo'lib ishlaganlar. Bahor qaytmaydi faqat bitta rollarmi yoki yana boshqa rollar bor? Yo'q, o'ta dunyoning ishlari, otalar so'zi aqlning ko'zi. Chunki bu ko'rsatuvlarning rejissyori, Alloh rahmat qilsin, yaqinda qazo qildilar, Mirabbos Mirzaahmedov. Dadamning eng yaqin do'stlaridan hamda kursdoshlaridan bo'lishgan. Mana shu inson doimo taklif qilib turishgan rollarga, o'sha chiroyli aniq. Ayniqsa Bahor qaytmaydi video filmidagi Anvar obraziga ham Rustamdan boshqasi o'ynolmaydi deb Mirabbos akam Lutfulla akam bilan maslahatlashgan holda shu dadamni taklif qilishgan, adamlarni taklif qilishgan bu video filmga. Shundan biri tarix sahifalariga muhrlanib qolganlar shu obrazlari bilan. Ana shunaqa aziz do'stlar, Rustam Abzalov o'ynagan bu rolni oxiratlari obod bo'lsin va Alisher aka sizga katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.